Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Opa, siz anavi aktrisami? Yo'q. Siz qarang, menga qarang, siz aktrisa-ku, ollayapsiz men sizni kechadan beri anaqa qilib yuribman. Kinoda ko'rganman-ku sizni. Yo'q, aktrisa emasman. Kim siz bo'lmasam? Otingiz kim? Zulfiya. Kim? Zulfiya. Zipi? Zulfiya. Ha, Zulfiyami? Ha, Zulfiya. Ha, Zulfiya gilam sotqichmi? Yo'q, qanaqa gilam? Nargiz ammamning ham Zulfiya degan dugonasi borda, shu gilam sotadi. Siz ham shunday gilam sotqich Zulfiyami? Yo'q, men ofisda ishlayman. Nima ofisi u? Men shu ofisda ishlayman. Ha, mana yerda ishlaysizmi? Ha, men shu ofisda ishlayman. Ha, qarang, hozir kilgil narsa bo'lyapti, amma Yo'q, hammasi joyida. Men birov bunday kibr bo'lmang, birovsidan kilyapsiz. Men hozir adashib qolganim uchun yo'l so'ramoqchi edim sizdan. Anavga borishim kerakda, Jittamga tarbuzning oldiga qanday borsam bo'ladi? Qayerga? Jittamga tarbuz bor, katta ko'kdalang tarbuzi borda, shu yerga borishim kerak. Men unaqa joyda bilmayman. Qanday joyni bilasiz? Na kilgili narsam odam bitib ustidan kiltaylyapti. Qara, kiltaylyapsiz-da men ustimdan. Men yo'l so'rayapman sizdan. Nima qilyapsiz? Jilayapsizmi bo'lmasa? To'g'risida unda Joyni bilmayman-da, to'g'risi. Qayerni bilasiz? Chilonzorni bilaman, o'zim uyim. Chilonzorgacha meni O'zim Chilonzorda aktarlasizmi? Chilonzordan u yoqqa ketaman, keyin o'zim u yoqni topib olaman. Chilonzorgacha aktarlasizmi? Siz o'sha tomondan? Ha, Chilonzor. Boy, anavi poyezd bor, poyezd o'tadi shu yerdan. Shuni aytasizmi, Chilonzor? Ha, o'sha joyda. Ana shu yergacha mindirib ketalasizmi? Yetib ketaman. Anavi ozroq plan berib turalasizmi menga? Nimaga? To'g'risini aytayinmi? Ha. Ha, baxtsiz hodisa ro'y beruvdi, shunga buni aytolmaymanda, haqiqat bo'ladi deganda, shuning uchun hozir anavi men bu yerga Toshkentga kuyuvdimdagini keyin anavda jo'g'atib qo'ydimda, tovuqni jo'g'atib qo'ydim, shu uyga bitta tovuq olib qo'ydim bu yerga. Ha. Ikkita tovuqni jo'g'atib qo'ydimda, shunga uyga ikkita tovuq olib bormasam, enam meni uxlamam uradida. Siz tovug'ingizga pul berishim kerak. Ha, ikkita tovuq olib boramanda uyga, shunga iltimos yordam qilib turing, men sizga keyin tovuqni mayani sotib pulni to'lab beraman sizga. Yo, hozir pul berib turalasizmi? Ha. Qan Qancha bering? 30 million. 30 million? O'zimda yo'q 30 million. Yo, Qayerdan beraman? yo, hazillashamanda ko'rdingizmi, men o'zi juda uyalchan muchchamanda pul so'raganda bunday uyalib nima qilib, mayli bir 200 ming berib turing. Ana paradal tovuq olamanda kuniga. 200 mingga qachon tovuq sotib, tuxum sotib? Yo'q, biza tovuqlar kuniga ishtadan tug'adida, a bitta zig'irjin beramiz, keyin makka beramizda, makka beramiz, tez tug'adi, keyin bida beramiz, sut ham beramiz, tovuqlar sut ichsa tez tug'adi. Siz tovuq boqqanmisiz? Yo'q. Tovuq boqing, sut ichiring, sut. Ana echkini sutini ichirsangiz, tovuq kuniga ishtadan 4tadan tug'adi. Biza tovuqlar sut ichadida. Aktalasizmi meni shu yergacha? Ha. Mana shu mashinani minsam bo'ladimi? Bo'l. Pul bermadingiz-ku menga. Sizni ham olib ketaman, ham pul berishim kerakmi? Ya aytdim-ku, men haqiqatni aytdim-ku, sizga ollamayapman, to'g'risini ham aytyapman-ku. Xo'p, beraman. Keyin ana patcham urishmayman, sizni mashinangizga minsam men eri bor ayollardan, xotini bor erlardan, eri urishadigan ayollardan, qo'rqaman-da, qara, ana shunga hayajonlanyapman-da. Hech yo'q, bitta kaltak yeysiz pochchangizdan. Yo'q, men ursa men tishaman, nimasam ursa men tajib bir Yo, aytaman, olib borib tashlab. Urmaydimi? Chilonzorgacha deb turib. Yo'q, urmaydi. Urmasin ayting, men o'zi yaqin ham anadan Sodiqdan tayoq yedimda, qo'lim ishlamay yotibdi.